Aziz aka, o'z ma'lumotini bering endi bularni. Nodir aka, qarang aka. Bu yerda 40 bosh molimiz bor aka. Mana 3 bosh 20 milliondan qilib beramiz aka. Mana. Ha, 3 bosh 20 million nima? Shu 200 kilo chiqadi aka. 200 kilo chiqadi. Ha, shu atrofda mana bitta, uchta bor aka. 3 ta deng. To'rtta qilib beramiz aka. Mana 4 ta mana. Bu 4 bosh qilib beramiz. 20 milliondan ketdi deng. Bu qolganlarchi mana bu sal средний o'rtacha вес lar. Bo'y balandlik bir 22 23 aka. 22, 23. Ha. Oldi 26. Oldi 26. Biz olaman deganga aka. 23 yarimdan ketdi aka. Baravar 23 qilsak bo'lmaydi. Kelishamiz aka. Uni ham kelishamiz. Ha, kelishamiz. Manzili bitta ayting. Qashqadaryo, Chiroqchi, Parsiz aka manzilimiz. O'rtoqlar, mana hozir biz ko'rsatib o'tamiz mana. O'zlaringiz baho bering. Orqalariga baho berasizlar. Aka, mana 400 kilo chiqqan aka, shu molimiz. 400 kilo. Mana. Joydagi semental mol aka. Zo'r ekan ekan mana. O'rtoqlar, mana Aziz akam 26 27 oladi molimiz aka. O'rtoqlar, mana bu ham chiroyli ekan ekan. O'rtoqlar, shoshilamiz. Mana orqalarini ko'ring, orqasini ko'rsa, poychilarni ko'rsa. Ko'rsating aka. Mana. Ya, moldagi gap yo'q aka. Ya, zo'r ekan lekin. Mana подсос lar ko'rsating aka. Подсос mana. Подсос chalar bilaman. O'rtoqlar, biz ichkari kirib yuribmiz, ko'rib turibsizlar mana. Juda ham yuvosh. Xohlaganingizni ko'rsatamiz, aylanib mana bu tarafda ham bor. Aylantirib bu yoqdan ko'rsatamiz. Xudo xohlasa, bir joyga oluvchilarga 23 million 500 dan beraverasizmi? Xayri bor aka. O'rtoqlar, shoshilamiz. Bir Chiroqchiga kirib yaxnasini yeb ketasan bu. Ha, o'zim sherik bo'laman. Ana. Ana. O'rtoqlar, layk bosgan qo'llaringizga, uylaringizga 20 ta nasib qilsin deymiz. Kommentariyangizga 30 ta nasib qilsin deymiz. Mana orqalariga baho berasizlar. Videoda kamchilik, xato bo'lsa, sizlardan uzr so'rab qolamiz. Mana orqasiga baho bering. Orqasi bir tekis ekan mana shuni qarang mana. Orqalari zo'r ekanda. O'rtoqlar, xudo xolasa olgan odam baraka topadi, kelavering. Foydalanuvchi oladi deyapsan? Shunday aka. Foydalanuvchi oladi deysiz. Bizdan foydalanuvchi olib ketyapti aka. Bozorga uchratamiz aka. Bizda olganlar yana foyda qilyapti. Yana foyda qiladi deng. Mana o'rtoqlar.